देखा तो ये जाना सनम, प्यार होता है दीवाना सनम, तुझे देखा तो ये जाना सनम। Ey Ozoda, sani deb shahardan kelyapman, inson. Uminiga keting, uydagilar chiqib qoladi hozir. Ey, menga qara, butun armiya kelmaydimi? Mana shu joydan qimirlamayman. Kelaman man. Yana nimaga keldingiz? Men senga sovg'a olib keldim. Men yoqtiradigan mojito. Mana shu Achakova mojitosini senga o'xshataman. Nimaga? Bu ham shirin, sen ham shirinsan. Bo'pti, ertaga shunaqa payt ko'rishamiz. Qiz uchrashuvga chiqishga tayyor. Uni oldida o'zimni ko'rsatishim kerak. Bizani nima chaqirding unda? Ha. Короче, bundoq qilamiz. Ishkali uyushtiramiz-da, sallani urib tashlashim kerak qizni oldida. Bilan qanaqa? Bilan. Shundan gapir. Короче, eshitlaring, sen bo'lishing kerak, Asqar. Xullas, o'sha ishkalda 10 tasini taxlab tashladim, bo'ru. Rostdan. Sen bekor ishonmayapsan. Mana bunga o'rgatganman, aralashtirib ichasan. Tushunmadim, eshilku, yo'lingni topolmay qoldingmi? Voy, nariroq turib turgin, men ular bilan o'zim gaplashib olaman. Sizga hech narsa qilmaydimi, Mo'min aka? Hech narsa qilmaydi. Asqar qani, Asqar? Qanaqa Asqar, chumuk. Mo'min aka senda keladi, 10 tasini urib tashlaydi, xo'pmi? Yo'q, qani ko'ringlar, Rembo. Zo'r, вообще zo'r. Cho't, endi men. Nimasan? Nima deyapsan sen, no? Ana, yedingmi? Asqar qani? Mo'minni qattiq urib qo'ymalaring, ishontirsalaring bo'ldi. Tushunmadim. Boshqa og'aynilarni chaqirdi-yu, nima qilardi bizani ovora qilib? Ketdi. Salla. Mo'min aka. Asqar qani? Rost Asqar tanimaysanlarmi? Yo'q. Ha, yo'q. Tanishinglar, Ozoda. Mo'min aka. Bam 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 boy boy.